Bir kuni ertalab uyg'onib, o'zingizga shunday dedingizmi? Bas. Endi bo'ldi. Men charchadim. Ko'zlaringiz ochiq, lekin ichingiz allaqachon yopiq. Hamma sizdan biror narsa kutadi. Ish, oila, do'stlar, jamiyat. Va siz indamay bajaraverasiz. Sabr qilaverasiz. Chidam qilaverasiz. Lekin bir kun keladi, u kun ham xuddi bugun kabi oddiy tuyuladi. Va siz shunchaki tiqilasiz. Bugun biz shu haqda gaplashamiz. Sabr tugaganida nima bo'ladi? Chidash chegarasi qayerda? Va eng muhimi, o'sha bo'ldi degan lahza, bu zaiflikmi yoki kuchmi? Oxirigacha tomosha qiling. Chunki bu javob hayotingizni o'zgartirishi mumkin. Psixologiyada bu holatga burnout deyshadi. O'zbek tilida aytganda to'liq charchash. Lekin bu oddiy charchoq emas. Bu uyquga yotib tongga qadar dam ololmaslik. Bu sevgan ishingizni qilayotib hech narsa sezmay qolish. Bu odamlar bilan gaplashayotib ichingizda bosh joy his qilish. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti WHO 2019 yilda rasman e'lon qildi. Burnout bu kasallik, tibbiy kasallik. Ammo ko'pchilik bu holatni sezadi va indamaydi. Chunki atrofdagilar shunday deydi. Hamma ham charchaydi. Sen ham chida. Hayot qiyin bo'ladi. Kuchli bo'l. Boshqalar bundan ham qiyinini ko'rgan. Va biz yana jimjitgina og'zimizni bosib oldinga yuramiz. Lekin oxir-oqibat bir kun keladi. Va u kun hamma narsa to'xtaydi. Bugun men sizga bir ayolning hikoyasini aytaman. Uning ismi Malika. Bu hikoya tanish tuyulishi mumkin. Balki bu sizning hikoyangi. Malika 38 yoshli ayol. Toshkentda yashaydi. 2 farzandi bor. Erining ishi ko'p, uyga kech keladi. Malikning o'zi ham ishlaydi, ofisda hisobchi. Ertalab soat 6 da turadi. Bolalarini tayyorlaydi. Nonushta qiladi. Erini kuzatadi. Ishga boradi. Kechqurun qaytadi. Tushlik ham pishirmagan. Yana oshxona, yana bolalar darslari, yana kir, yana tozalash. Kechasi soat 12 da yotadi. Ertasi kuni yana 6 da turadi. Haftalab, oylab, yillab. Malika hech qachon charchadim demadi. Chunki u shunday tarbiya olgan edi. Sabr qilasan, chidaysan, bajarasan. Atrofdagilar uni kuchli ayol deb bilardi. Malika hammasini uddalaydi. Malika hech qachon shikoyat qilmaydi. Malika namuna. Va Malika bu maqtovlardan quvvat olardi. Chunki bu uning yagona mukofoti edi. Lekin bir kuni ish joyida katta hisobot topshirish kuni kompyuter ishlamay qoldi. Oddiy texnik muammo. 1 soatlik ish. Lekin Malika o'tirdi va yiglab yubordi. Jimgina ekranga qarab, ko'z yoshlari to'xtatib bo'lmay. Rahbar yoniga keldi. Malika, nima bo'ldi? Malika javob bera olmadi. Chunki o'zi ham bilmasdi nima bo'lganini. Kompyuter tuzalib ketdi. Hisobot topshirildi. Lekin kechqurun uyga qaytganda Malika eshikni yopdi va devorga suyanib yerga o'tirdi. Bolalar chaqirayotgan edi. Biror narsa so'rayotgan edi. Malika eshitmadi. Eshitmadi emas, eshita olmadi. Miyasi bo'shab qolgan edi. Tanasi og'ir edi. Yurak urardi, lekin his yo'q edi. Bu bo'ldi lahzasi edi. Psixologlar bu holatni emotional numbness, hissiy o'lik nuqta deyshadi. Bu yerga kelganda odam ko'pincha 2 yo'ldan birini tanlaydi. Birinchi yo'l yana bosib, yana chidab, yana davom etadi. Va bu yo'l juda xavfli. Ikkinchi yo'l to'xtaydi. O'zini ko'radi va o'zgaradi. Malika ikkinchi yo'lni tanladi. Lekin bu oson kelmadi. Hozir bir soniya to'xtang. Siz ham shunday lahzani his qilganmisiz? O'sha hamma narsa birdaniga og'ir bo'lib qolgan on. O'sha men charchadim deyishdan uyalgan payt. Agar ha, bu video siz uchun. Davom eting. Chunki keyingisi eng muhim qism. Malika o'sha kech erini chaqirdi va birinchi marta hayotida dedi: "Men charchadim. Men yordamga muhtojman." Bu gapni aytish unga tog'ni ko'chirishdek og'ir tuyuldi. Chunki u doim kuchli bo'lishi kerak edi. Chunki u doim boshqalarga tayanch bo'lgan edi. Chunki u o'ziga yordam so'rashni zaiflik deb o'ylagan edi. Lekin jim o'tirdi, eshitdi va dedi: "Nega indamading? Men bilmagan ekanman." Bu gap Malikani sindirdi. Yaxshi ma'noda. Chunki u yillar davomida kutib yurgan edi, kimdir sezishini, kimdir so'rashini, kimdir kelib
"Sen qandaysan?" deb so'rashini. Lekin hech kim so'ramagan edi. Chunki Malika doim yaxshi ko'rinardi va bu eng katta muammo edi. Psixolog Kristin Neff o'zining Self-Compassion tadqiqotida shunday yozadi: boshqalarga mehr ko'rsata oladigan odamlar o'zlariga eng kam mehr ko'rsatishadi. Bu ayniqsa ayollar orasida keng tarqalgan. Jamiyat ayolga o'rgatadi: boshqalarni oila, o'zingni keyin. Va natijada Malika kabi minglab ayollar o'zlarini unutib yashashadi. Malika psixologga borishga qaror qildi. Bu ham oson kelmadi. Atrofdagilar nima deydi? Odamlar tushunarmikan? Lekin u bordi. Va birinchi seansdayoq psixolog unga shunday dedi: siz kuchsiz emassiz. Siz uzoq vaqt haddan ziyod kuchli bo'ldingiz. Va bu tanangizning o'zini himoya qilish usuli. Bo'ldi lahzasi, bu zaiflik emas. Bu tanangiz va miyangizning sizga bergan oxirgi ogohlantirishi. Malika 6 oy davomida asta-sekin ozg ardi. U birinchi marta bolalarni maktabga kuzatib, uyga qaytib, soat 9da bir piyola choy ichib, deraza oldida o'tirdi. Hech narsa qilmasdan. Shunchaki o'tirdi. Bu uning birinchi ozi uchun daqiqasi edi. Yillar ichida. Va u yigladi. Lekin bu safar yengillik yoshlari edi. Endi keling, bu holatni chuqurroq tushunaylik. Chunki Malika yolg'iz emas. Statistika shuni ko'rsatadigan Loop tadqiqotiga ko'ra, dunyodagi ishlovchi odamlarning 76% hayotida kamida bir marta burnout holatini boshdan kechirgan. McKinsey tadqiqoti ayollar orasida burnout ko'rsatkichi erkaklarnikidan 5 barobar yuqori. Nima uchun? Chunki ayollar ko'pincha ikki tomonlama yuk ko'taradi. Ish yuki, uy yuki. Bu hodisaga psixologlar double burden, ikki tomonlama yuk deyishadi. Uzoq muddat stress holatida miyaning prefrontal korteks qismi, bu mantiq va qaror qabul qilish markazi, susayib qoladi. Buning o'rniga amigdala, hissiyot va qo'rquv markazi faollashadi. Natija: oddiy muammolar ulkan ko'rinadi. Kichik to'siqlar tog'dek og'ir tuyuladi. Bu siz zaif bo'lganingiz uchun emas. Bu miyangiz haddan ortiq ishlagan uchun. Doimiy charchoq, uyqu yetarli bo'lsa ham, dam ololmaysiz hissiy bo'shlik, sevgan narsalaringiz endi qiziq emas, tanqidiy fikrlash, hamma narsa yomon, hech narsa yaxshi emas, ijtimoiy izolyatsiya, odamlardan uzoqlashish istagi, jismoniy alomatlar, bosh og'riq, ich og'riq, immunitet tushishi, unumdorlik pasayishi, ko'p ishlaysiz, kam natija, o'z-o'zini ayblash, men yetarli emasman hissi. Agar siz bu ro'yxatda 3 tadan ortiq belgini o'zingizda topsangiz, bu signal. To'xtash vaqti kelgan. Nima qilish mumkin? 5 ta amaliy qadam. Birinchi qadam tan olish. Men charchadim deyish, bu zaiflik emas. Bu o'z-o'zini hurmat qilishning boshlanishi. Malika ham shu qadamdan boshladi. Boshqalarga yordam berishni o'rganganmiz. Yordam so'rashni o'rganmadik. Lekin yordam so'rash kuch belgi. Yo'q deyishni o'rganing. Har bir ha siz uchun emas, balki boshqa birov uchun. Bu sizning energiyangizdan o'g'irlash. Psixolog Bren Brown aytadi: chegara qo'yish o'zingizni hurmat qilishning amaliy ifodasidir. Bu xudbin emas. Bu zaruriy. Samolyotda deyishadi: avval o'zingizga kislorod niqobini qo'ying, keyin bolangizga. Chunki siz yiqilsangiz, hech kimga yordam bera olmaysiz. Psixologga borish aqlli odamlar qiladigan ish. Tishlaring og'risa, stomatologga borasiz. Yelkangiz og'risa, ortopedga borasiz. Miyangiz charchasa, psixologga boring. Malika bilan bir vaqtda boshqa bir shahar, boshqa bir hayot. Farida 52 yoshli o'qituvchi, 25 yil dars bergan. Butun umri bolalarga bagishlangan. U hech qachon men charchadim demadi. Chunki bu mas'uliyatsizlik degan ma'noni bildiradi deb o'ylardi. Lekin bir kuni darsda o'quvchi savol berdi. Oddiy savol. Farida og'zini ochdi va gapira olmadi. Fikrlar aralashib ketdi. Xona aylanib ketayotgandek tuyuldi. U darsni to'xtatdi. Chiqib ketdi. O'sha kuni u birinchi marta o'ziga dedi: men yordam so'rashim kerak. Farida bugun nafaqaga chiqqan. Lekin u afsuslanmaydi. U aytadi: 25 yil emas, 30 yil ishlashim mumkin edi. Agar o'zimni o'z vaqtida ko'rganim bo'lsa. Bu ikkala ayol, Malika va Farida, bizga bitta darsni o'rgatadi: sabr fazilat. Lekin cheksiz sabr o'z-o'ziga zulm. Bu gap ko'pincha gazab yoki tushkunlik vaqtida aytiladi. Lekin aslida bu gapning ichida katta haqiqat yashiringan. Bo'ldi, bu so'z nafaqat charchoq belgisi.
Bu, og'zingizni eshitishni boshlaganingizning dalili. Malika o'sha kech erga, men charchadim deganida, u dunyodan qochayotgan edi. Yo'q, u o'ziga qaytayotgan edi. Siz ham bugun o'sha nuqtada turibsizmi? Unda bilingki, siz yolg'iz emassiz. Bu his normal. Va to'xtash, zaiflik emas, bu eng aqlli qadam. Hayot sprint emas. Maraton. Marafonda eng tez yugurib chiqib ketgan odam ko'pincha oxiriga yeta olmaydi. Sekin, lekin barqaror, bu yutadi. O'zingizga ruxsat bering. To'xtashga, nafas olishga, bo'ldi deyishga. Agar bu video sizga tegdi, tagida like bosib oladi. Bu boshqa odamlar ham ko'rishi uchun yordam beradi. Kommentariyada bizga yozing. Siz hayotingizda birinchi marta men charchadim deganingiz qachon edi? Yoki shunchaki men bu videoni ko'rdim. Bu ham yetarli. Chunki ba'zida biror joyda izingizni qoldirish, o'zingiz borligingizni his qilish, bu ham davolanishning bir bosqichi. Kanalga obuna bo'ling. Har hafta shu kabi hayot haqidagi, ruh haqidagi, o'zingiz haqidagi videolar chiqamiz. Siz bunga loyiqsiz. Nafas oling. Davom eting.